Assalamualaikum. Mana bizi bugün tong sahardan bayram günü. Bugün Koreyanın Chuseok bayramı günü. Talabamız kirib keldilar. Chuseok bayramını kılıp mana talabamız kirib keldilar. Yoklab. Uzun turnayışlı kampanyası ve dam oluş günleri ya. Her daim sizlerde kısmetlerinizde. Bugün Chuseok bayramı az yine aytib o'ting. Qanaqa bayram var? Chuseok bayramı bu bizi hosil bayramı o'xshagan bayram. Hosil bayramı. Şu sholini pişish vaqti. Yani şu Chuseokka to'g'ri keladi. Va oyni to'lgan kuni. Oyni to'lgan kuni va bayram kunlari o'zgarib turadi. Ha. Agar payshanba kunlariga to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, bu degani butun hafta dam bo'ladi degani. Va mana shu safargi Chuseok ham juda ham dam olishga to'g'ri kelib qoldi. Ketma-ket dam, endi shunda ham ba'zi joylar umuman ishlamas ekan. O'sha uchun uzoq muddatli dam kuni hisoblanadi. Va koreyslar sayohatga chiqishga yaxshi ko'radi. Juda ham sayohatga chiqish. Bolajon juda ham kech chiqdilar, chunki bugun hamma uchib kelgan yo uchib ketgan. Mana mashina qo'yishga joy topolmadim. Talabamiz yangi universitetimizga kelganlar. Ismlaringizni tanishtiring. Ismim Xurram Hamidov. Qaysi shahardan? Qashqadaryodan. Oo, Qashqadaryodan. Nechinchi yilsiz? 2003 yil. Topingiz bormidi? Topingiz Telex viza bilan chiqdi. Telex viza asosida. Eng yaxshi tomoni, eng asosiysi bu talabamiz bizi yana bitta talabamiz ukalari. Ha. Bu talabamiz bugun kelganlar, do'q keling. Keling, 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 keling. Xurram talabamiz. Habibulla talabamiz. Ularni Xurram oilalari ham YouTube'larda bor, bular ham ko'rishdi. Bakalavrga kirib kelganlar. Va firmamizga ishongan holatda yana ukalarimiz. Radnoy akalar. Radnoy akalar. Radnoy uka. Akasimi, ukasimi. Xurram Habibulla, Xurram Hamidulloh. Yo. Mana 2-0 bo'ldi. Ham zo'r bo'ldi. Mana shunaqa akalarga bor ko'payaversin, mana shunaqa akalar. Va ukalari badesha qo'yishaversin, mana shunday. Zo'r, bir-birini yordam ber. Mana akasi o'zi 1 yil bo'lib qoldi, kelgan. 1 yil bo'ldi. Sonbenni mana hozir ukasiga hamma yo'l yo'riqlarini ko'rsatadi. Juda ham zo'r bu narsa. Va sizga rahmat demoqchi bo'lgan odamlar yoki bir bloglar bormi? Bor, bor. Avval ota-onamga, akamga, biz International jamoasiga kattakon rahmat aytaman. Shunaqa qo'llab-quvvatlab. Birinchi marta topshirganimda birinchi atkazam bo'lmagan, men uyga ham chiqmagan, просто qanaqadir bo'lmagan. Atkazam bo'lmagan. Keyin boshqa uch marta harakat qildingizda hozir. Ikki marta harakat. Ana endi tinmanglar. Ikki marta ham harakat qildingiz, uch marta ham. Bir marta hujjat qilib, ikkita universitetga topshirdim. UZ International kompaniyasi sizlarni ikkinchi, uchinchi harakatlaringizda pul olmasdan Pekinga kemaguningizcha qo'ymaydi. Kemaguningizcha qo'ymaydi mana reklama, reklama pauza. Harakat qilinglar, tinmanglar. Abdulaziz cham necha marta harakat qildi? Vizalar olib bersak ham kelmadi. O'sha keyingilariga o'sha rosa harakat qilib mana oxiri keldi. Ma'lumot uchun aytib o'tmoqchiman, mana bu qishki semestrga keng qamrovli universitetlar qabulni boshladi. Xudo xolisa qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, KDVga bularni qo'ygan bo'lsa, mana shu Hamidulloh talabamizga o'xshagan bolalar bemalol bizni filiallarimizga yoki biz ofisimizga murojaat qilishlari mumkin. UZ International kompaniyasi bilan xizmat. Rahmat, happy Chuseok. International jamoasiga rahmat. UZ International zo'r international. Ayting. Ayting. Rahmat.